o'rtoqlar qolmanglar. Qarochi mana anu Davlatovich degan odam yozibdi. Pidir. O'shani mana hozir kelib gaplashyapmiz. Buni nomidan qarochi yozgan. Profilda buni rasmi turibdi, bu bolani rasmi. Xullas, to'ffa oldingmi? To'ffa uramiz. Unaqa gaplar, unaqa narsalar kerak emas. To'g'risi. Bu nafsoniyatga tegadigan narsa. Bizani farzandlarimiz bor, oilamiz bor. To'g'risi, xalq noto'g'ri tushunadi. O'shaning uchun aziz do'stlar, o'rtoqlar, muxlislar, podpischiklar, qolaversin shu yana Instagramni nima deydi, orqasidan turib gapiradiganlar. Unaqa qilmaydi. To'ffa olamiz bari. O'shaning uchun ehtiyot bo'lib, og'zingizga qarab gaplashing. Bo'ldimi? Bekorga mana men bu bola ostirada qilib qoladi. Rasmini qo'ygan, buni nomerini yozib qo'ygan. To'g'rimi? Mana o'sha bola, o'sha rasmdagi bola mana shu. O'shani siz yozganmi, yozmaganmi, o'shani tushuntirib bering sizga. Men prosta meni nomerimni olib turib, rasmini qo'yib, profil ochib olganda, okani so'kib qo'ygan. Men o'zim ham qidirib yuraman o'sha odamni. O'sha odamni topib olsak yaxshi bo'lardi, agar yordam beradigan. Bu topib olamiz. Bo'pti. Otabek Mutalxo'jayev, nima deyman, o'rtoq, sog'lig'ing yaxshimi, salomatliging? Kechagi kunda anu temadan keyin har xil kommentariyaga narsalar yozishayotgandan keyin bitta bolani ushlab video qo'ygan edim. Iltimos bunaqa qilmanglar degan maqsadda Otabek nimalardir deb yozibdi. O'shanga nima deyman, o'rtoq, bitta narsa, san balki sen qidirmassan, sen ishing bo'lmas bu narsa bilan, lekin meni chestim bor-da, menga zadivat qiladi har xil g'alati gaplar. Shuning uchun aralashmanglar, iltimos. Aziz san'atkorlar, hammalardan iltimos qilaman, aralashmanglar, prosta, xo'p. Jamshid Abduazimov. O'rtoq, yaxshimisan, eslabsan meni. Rahmat, juda xursand bo'lib ketdim eslaganing uchun. O'rtoq, kommentariyalaringga ko'zim tushib qoluvdi. Negativ so'zlar vashe ko'payib ketgani uchun, jonim achigani uchun yozgan edim. Qo'y o'rtoq, har bitta negativ yozgan odamni qidirib topguningcha umring o'tib ketadi-yu degan maqsadda yozgan edim. Endi sen meni chestim bor. Men qidirib topib so'rab olaman hammasidan. Balkim seni chesting yo'qdir debsan. O'rtoq, balkim sen o'zing pot berib qo'ygandirsan. O'shaning uchun senda shunaqa kommentariyalar ko'payib ketgandir. Xudoga shukr, bizda bunaqa kommentariyalar yo'q, o'rtoq. Avvalambor potingni bermagan, senga bunaqa kommentariyalar yozishmaydi. Mana Otabek Mutalxo'jayevga Jamshid Abduazimovdan fikrlar bor ekan. Kimga? Otabek Mutalxo'jayevga. Otabek Mutalxo'jayev. Uzr. Mutalxo'jayev Otabek. Ko'p bazar itqimagan, undan ko'ra xohlasang ringda, xohlasang tongda, xohlasang любой joyda ko'rishib birga bir ush beramiz, xohlasang. Aqlingiz yetsa, duh bazolat qilsa. Shunaqa gap. 8-mart bayramim bilan Otabek Mutalxo'jayev. Jamshid, bayram bilan tabriklayapsan. Xursand bo'ldim. Chunki bu bayram bizani tug'ib qotdirgan onalarimizni bayrami, opa singillarimizni bayrami, butun O'zbekiston ayollarini bayrami. Shuning uchun xursand bo'ldim. Seni ham tabriklamoqchi edim. Faqat sen bunga noloyiq ekansan-da. Shuning uchun tabriklayman. Sog' bo'l.